Farg'ona shahrida tez yordam bo'limi, ya'ni Farg'ona shahri 5 bola hududidagi podstansiyasida turibmiz. Bu yerga kelishimizdan maqsad bu yerdagi muammolar, podstansiyani binosi bilan bog'liq murojaatlar kelib tushgan, shu holat yuzasidan o'rganish maqsadida kelganmiz. Mana o'zlaring hozir ko'rasizlar, binoni qanchalik darajada talabga javob beradi yoki bermasligini. Buni bilaylik. Yaxshimi? Mana shu yerda bo'lim mudirimi? Buni boshlayman. Yaxshi. Sizmi? Murodjon, Xoliqov Murodjon Abdurajon aka, men ismim Abdulatov, odamlar jurnalistman. Sizga murojaatlar bo'lib, shu murojaatga asosan hujjatni tanishtirish mumkin. O'rganib yuribsiz. Yaxshi. Bu Sestraga degan xonasi, bo'lim bekas xonasi, shu ortiqcha nimalar saqlab turadi. Masalan, nimalar? Bu hozir turibdimi, yuvib ko'rsatamiz ishni. Ha, mana qisqa bo'ladi. Hamma sabrim mana shu nosdi. Chekingizni ayarlab, shuni ko'rasiz. Mana nima yo'q qo'yildi? Bu elektr uzilishlar bo'lib turadi bizda. Shuning uchun elektr generator olganmiz. Avvalda elektr uzilish bo'lganda, ular tushamiz. Elektr bilan bog'liq nima sizlarda bor? Elektr bilan bog'liq bitta muammo, uni talabnomasini berganmiz. İkinci koşumda, koşumca liniyatı açışımız gerek. Xudo xolasa bunu 8'e gibi beramiz deyişim. Kaçan bergenmiz? Talabnomaga bir yarım açı olur bergenmiz. Cevap vermiş. Ama beramiz deyişken, Xudo xolasa. Koşumca liniyatı açış markaları koşar. Koşu payda maçını verişken, hazır şunu işlep durayım. Her bir tomandan giden koşumca liniyatı açı bir şartı da kalır. Yaksın olmasam bu, bana konan ilgaz çıkınca boşta böyle atanıştık bilmek ki. Bir modda. Kaçın arsanın ben de çöntü besiydi. Bir modda bu. Bir modda poller, şu stol sular tipleri. Kasan bulalım mı? Ha, denem. Bu da şuna katırış gireyim mi? Hı, bir modda tiyar halde kül de tiyarlar turlardı. Tiyarlar. 6. yanvar günü. Yenilerini. Hazırca bu artık yenilerini yatırlar. Geç adam alış günüydü yani bugün 8. yanvar. İşletilmeyen bu ise 2 gün geçe turuşken mümkün. Ha, endişe işletler. Siz de okuyun, o işletsin mi? İnstruktaj bu, ha. Zavuz mu? Bu, ha. Tanışıydı, onların bir. Batke, kendilerimiz kırsa bularken, biz uzunuz kırışımızı koca atıyor. Sklat bu. Şunu tanıştırayım da siz. Sklat. Siz uzun sklatta numaralar var. Mekancılığı var. Kamchilik bu berilgan narsalar kerak, skladda nimalar bo'lish kerak o'zi? Skladda shu berilgan narsalar, spesialniga tayyorlangan narsalar, joy yo'qligi uchun turadigan narsalar. Tashqariga qo'ya olmayman. Boshqa joy yo'qmi? Boshqa joy yo'q. Bu narsalarga sizmi o'zi javobgar? Ha, men. Ro'yxatini ko'rsata olasiz sizga nimalar beriladi-yu, nimalar sizga saqlanadi? Menga faqat pastellar berilgan xolos. Oxirgi i nima? Ro'yxati sunmamda, xonamda. Daftarlaringiz bo'lsa kerak, kirim chiqim daftarlaringiz. Bor. Bu mana bu narsalar nima? Uni o'qib ishlaymiz. Bular xlorkalar berilgan. 8 kilo xlorkam bor. Joy yo'qligi uchun saqlanyaptimi yoki o'zi sizda? O'zi qorong'u xonada menda saqlanish kerak. Men javobgarman. Yana nimalar bor sizda? Shu menda yumshoq qattiq mebellar bor. Spesialniga tayyorlanganlar bor. Kameraga gapiravering menga, eshitiladi. Shu. Qayerda u mebellar? Mana shu hamma mana shu yerdagi narsalar xolos. Yillar ichkarida kichkina joy shekilli. Kichkina joy tashqi qo'yilgan tashqarilarda. Menda skladda faqat siniq. I nima xolos? Sklad bat hali qo'yiladigan joyim xolos. Yaxshi opa, men misol uchun bitta narsani to'g'ri tushunishingizni so'rayman. Bu yerda siz bu holat uchun siz aybdormasiz. Men berilganga, qo'yilganga sharoitdan kelib chiqib gaplar qilayotgan bo'lishingiz mumkin. Endi bu kirim chiqimlar masalasini endi hali ko'rsatsangiz ko'ramiz, lekin bu battagi betartibli boshqa mana binoni skladda bu. To'g'ri tushunasiz, bat sklad xolos. Skladda ham xohlagan narsani xohlagancha olib olish kerak bo'lsa. Batta xohlagan narsa nima bor batta? Skladda ishiga birinchidan, opa, skladda ishiga birinchidan bunaqa o'ynaylik bo'lmaydi. Endi sharoitdan kelib chiqqan. Shuning uchun men sizga aytyapman, siz bor sharoitdan foydalanyapsiz deyapman. Boshqa xona yo'q. Siz mana bilan tortishyapsiz-da, bu skladda shunaqa bo'ladi. Betartib deyapsiz. Skladda bunaqa bo'lmaydi. Betartib. Men hozir mana siz faqat chiqib turing, men betartiblikni ko'rsatib beraman. Endi patka hozir mana spesialniy uchun tayyorlagan narsalarim betartib. Qani bitta stelaj bormi, birorta stelaj bormi? Biror narsa ham yo'q. Stelaj mana tozalari qo'yilgan. Mana kamera ko'rib turibdi, tozalari qo'yilgan. Bu faqatgina nimaga spesialniyga tayyorlagan narsalarim tashqarida.
Mana o narsalar nima mana o eshigi. Bu daftar qog'ozlar. Bular eshigi ochilmaydigan, qulanmaydigan narsalar. Mana uni taklaganimda qoldi xolos. Bu betartiblikka kirmasa kerak, boridan eplab ishlatayotgani mana. Yo, mayli, siz uchun tartib shu bo'lsa mayli, men e'tirozim yo'q, lekin biz boricha olyapmiz, boricha ko'rsatamiz opa. Hamma narsalarni shu pastdagi narsalardan hammasini bitta qo'yib oling. O'zingiz savolingizga javob berdim. Nima bat skladka deyapman. Tashqarida joy yo'q bo'lgandan keyin shotga qo'yaman. Bo'ldi, mana nimaga tayyorlayapman. Landan o'zi talabga javob Bette şimdi burası asosan dam alış çünkü lazım mıydı? Ha, dam alış çünkü. Şimdi bizde doyumlu çakrolla bulardı. Çakrolla boş bugün vaktinde oturup biraz dama oturuşu mümkün. Yine çakrol çıkardı, ciddi bir çakrolu geçer. Yani bu pastiler bana yenge bir işte kop koydu, sok koyduğumuz. Bu da orası. Dino yenge bu ise yine yumuşak katlı inventarlar hamması verirlerdi. Şimdi 50 inçillerde kurulgen eski muhaslaştırılgen binoga cöreşkenler bizim ama. Ben şimdi 5 bolak durdular. 39.000'den ziyat ahalıya hizmet kılamız. 39.647 taşıkken bu uzun mahalle fukarayı yığınlar. 50.000 içtik ya hazır biz gibi. Yok, 39.647 taşıkken mahalle fukarayı yığınlar bu içe. Ahalı kanun gibi. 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 9. ayıdan keyin numara kılamız. Ruhu katını şakırlandırgenmiz. Şu bu içe. Azı bana bataryalarınız ısı yaptı mı hazır mı? Bataryalar ısı yaptı. Bu boyunca ısıtış boyu tizim boyunca vitrozlardı gördün değil mi? Aldın uşa yapın yapın geçiyorum ısıtış tizimi buna gelen işleme gelen bir gelen vitrozlardı. Bizdeki ısıtış tizim işleydi daha yumuşak gelen değil mi? Eğer gaz paslasa, ammavi gaz paslasa bir de ısıtışı kaçan ki balant gaz gibi olsa şimdi eğer gaz paslasa bunlar bunu Kaçı olan bataryalar değil mi? Eski de. Kodunu soktu. Eski. Eğer bu kadar asırsa gaz ötse, 3 gün, 4 gün gaz bulmuyordu. Bunu ulaştığın bence şokulan çıkıyor ki vakti de yok azmıyordu. Aslında çünkü 3 gün, 4 gün soğuğu da vakitten. Yani elektrik tızını götürmüyordu. Hmm. Yani hazır hem de cevada kendi senelerle temillerini yaptı. Yani Padik ülkeler diyeyim, başka bir yerden binolar diyeyim. Lakin bir yerde ona kadar mesela verilmeyen bir sistem koyulup görülmeyen. Talep namasını vergemiz, veremiz deyişken, yani şu boyunca iş avarışı yaptı. Talep namanı, talep namanı binanın yankılaşı boyunca vergemiz siz? Vergemiz. Binanın, yani bina kılışı boyunca mesela. Boyunca vergemiz. Bunu, ben de mahcuman, bu haletlerde, şu yukarıda oturken, vazirliğinde oturgenler. Elbette. Kelip oturgenler mi? Haleti oturgen. Ulayat karakteri rozu giren, utgenli, işçi grupuna birlikte kelip oturgen, kelip oturgen çıkıp, keyin o'shanda ancha muncha qo'shimcha ta'mir ishlari bo'ldi. Keyin shahar hokimi o'zi kelganda hozirgi o'sha oldingi shahar hokimi edi. O'zlari kelib ko'rishgan, kelib ko'rishib kamchiliklar to'g'rilab bartaraf qilib ishlab turasizlar. Xudo xolasa yangi zana qurishni mo'jallashtirib bizga loyiha institutdan bitta vakil bergan. Bu loyiha institutdan bitta vakil kelib o'zimiz bosh 5 bo'larik kelib o'rganib loyihasini chizib nima qilgan. Keyin shuni davom ettiramiz deb meni chaqirgan. Borsam loyihani qo'limga bergan. Aka, mana loyihani berdik, faqat bitta muammo bo'lyapti. Gen planda yo'lni markaziy oqchilig'idan shu 25 metr qochish kerak ekan. Ashuni hisobiga sizlarga hech qancha joy qolmayapti. Mana biz loyihani shu yerga chizishga mumkin bo'lmayapti. Ashu muammo bilan to'xtab qolyapti. Sig'magan xullas. Sig'magan, ha. Loyiha sig'magan. Loyiha sig'magan. Shu tufayli bu hozircha nima bo'lib turibdi. Endi boshqa joy toping. Ashu 5 boladan nima joydan deyishgan, boshqa joyda hali ham qidiryapmiz. Endi bir joy chiqib qolsa, agar o'sha joyga quriladi yoki mana shu qo'shni nima qildik, biz mana qildik, ikki etajli qilib, demak, yana bir qator hech bo'lmaganda mana shu joyda o'ziga qilib moslashtirib, loyiha qilishni rejasi turibmiz. Aytganmiz buni, qilib beramiz, xudo xolasa bo'lyapti degan nimalar bilan kelyapti. Manchetda qabuqlarni nima qilish? Mana shu yerda vrach birlamchi ko'rib o'tkazadi. Bu yerda muolaja qilishdan nima emas, lekin birlamchi ko'rib o'tkazib, diagnoz qo'yib, yaqinroq kelib. Mana bu Aka, menimcha ancha oldin bo'lganda bu eskirib ketgan bitta bir qorchani sotmaydilar. Ranglari ham uch quyoshda qolib ketdi. E, mana o'z ustidan misol uchun bilmadim endi qachon ular dizayn riski ishlatishyapti-da narsa. Devorlar, mana sharoitlar, mana tom patologlarni qarang. Bu
kerak bo'lsa bugun ham hozir ham ishlashga bitta mana shu sharoit yo'q deb o'ylayman. Chunki dafn xulosasini ham faqat bergan. O'sha dafn xulosasida hozirda xona qilib ko'rsataman. O'sha sizlarga chidamsiz deb bergan. Ashu uchun biz qayta qo'shib kelganmiz-da. O'shanga asoslarim qayta qo'shib kelganmiz. 2019 dan beri har yili davlat dasturiga kiradi lekin. Davlat dasturiga kirib turib, faqat endi bizdan ham qurilgan joylar bilan kushiraga kelib turib, navbat-navbat sizga kelyapti. Foydalanishga yaroqsiz bo'lsa, ishlash mumkin emas, to'g'rimi? Ha, ishlash mumkin. Endi o'sha zilzilaga chidamsiz deb bergan, lekin 39 000 dan ortiq aholiga kechiktirib bo'lmaydigan yordam ko'rsatib kelganligi uchun kelishilgan holatda ishlab kelinyapti-da. Tushundim aka, men sizni tushundim. Bu siz bo'lmasangiz ham boshqa odam bo'lsa ham shu sharoitda majbur ishlash mumkin. Lekin, mana har yili milliardlab pullarni hisobiga qancha katta-katta loyihalar qilinyapti. Bitta shu tez yordam uchun mana aytyapsiz, 40 mingga yaqin aholi bor deyapsiz. Bu masalan prezident o'zi ham aytyapti, insonning sog'ligi bu xato qilish mumkin bo'lmagan sohalardan bittasi-da bu inson. Odam misol uchun mas'ul odamlar sizlar xato qilsalaring odamni o'sha hayoti qaytib kelmaydi. Endi bu sohani odamlarga yaratilgan buni 10 ta birlashishdi deyapsiz. Nechta kelishilishdi? Kelishilarimiz jami 27 ta kelishildi. 27 kelishildi. Haydovchilar bor, hamshiralar bor, faqat kichik tibbiy xodimlar bor. Haydovchilar. Jami nechta xodim ishlaydi? Jami 61 ta xodim. 60 dan ortiq xodim, odam tibbiyot xodimi ishlaydigan sharoit shu, to'g'rimi? Buni bizning shu maqsadlarga binoda deb kelyapti. Yana qanaqa xonamiz bor? Yana bu inspeksiyachilar xonasi mana chaqiruvlar. Hozir vaqtda aql o'tsa xalaqit demaymizmi? Ish bilan bandmas. Mana ishlayapsiz, mana lekin ko'rib maqsad. Mana ikkinchi pastdan sana to'liq sanadan chiqdi. Hozir navbat bo'lyapti, o'tiring deydi. Bugun dega bo'lmadi. Mana markaziy tez yordam bo'lmadi. Brendetdan bo'lyapti hammasi. Mana albatta mudashdi. Bu yo'l boshlanib boshlagan tashabbus bilan mana o'sha 2000-yilda alohida pastansa turib xalq xizmati faoliyatida boshlayapti. Undan keyin mana tekstil deb mana ularda ham qayta to'liq rekonstruksiya qilishdi. Endi mana xudo xolasa 3-chi pastansa bilan biz pastansa qoldi. 3-chi pastansa devor mozorda biz qoldi. Navbat endi bizga yetib keldi xudo xolasa. Bugun qiynaladigan nimasi bor, rejada bor bugun. Chunki shahar hokimigacha transit bilan biz kirib unaq chiqdik. Xudo xolasa bitta xaridor bilan anu nimani open budget yutib olish harakat qilyapti. Keyin biz ham bu yoqda yordam beramiz deb ishlab bo'ladi dedik. Bunga ham harakatda turibmiz. Qolaversa nima uchun open budget bilan qilish kerakyapmiz? Yo'q, yo'q, open budgetga ham harakat qilyapmizda. Bu ham bitta davlat dasturi shuni ham yutib olsak, ancha joylarga kerak bo'ladigan maqsadlar nima qilyapmizda. Asosiy open budgetimiz garajimizda qishki boks qilish kerak maqilganimizda. Chunki mashinalar masalan birdaniga yurib turib, chiqib ketguncha qizigungacha vaqt o'tishi mumkin-da. Shuning uchun aholiga tezlashtirib yordam ko'rsatish uchun qishki boks bo'lsa, ichimaganda o'sha qishki boks xonasi 19-15 gradusdan yuqori bo'lib tursa, darhol mashinani qizib turgan bo'ladi, tez bo'ladigan bo'ladi. Bu eshik qanaqa eshik? Bu eshik bizni mana shu vrachevniy barcha xonalarimiz shu yerda, ichkarida. Mana shu eshikdan kiriladi. Kirib chiqish nimasi menda? Ha. Xodimlarning kirib chiqish eshigi. Bitta eshik xolos. Bitta eshik xolos. Yomg'ir yog'sa ham primo ichkariga bo'ladi. Bu eshik. Bu nima? Bu yerda kotelxona, gaz xona bor. Oshxona bor ekan, bu yerda gaz plita bor. Nima qilinadi? Choy qo'yib, ovqat qo'yib. Ha, choy qo'yamiz. Ovqat. Ovqat shu yerda qilamiz. Kotelimiz mana. Bitta mana mana shu bu yer oshxonamiz. Bu endi shu tez yordam xodimlarini ovqatlanish joyi. Abed paytda kechqurun, vizitdan tashqari mana shu yerda o'tirib, choy poy ichib ovqatlanadigan joyimiz, mana stollar. Mancha bular ham o'zi anova nima deydi, tibbiy nimalardan chiqqan stollar. Ha ha ha. Yo'q yo'q. Qachondir shular bilan ta'minlangan o'sha bo'yi mana shunday foydalanib kelamiz. Bu bo'yicha mana bir nechta murojaat qildik. Aha, keling. Mana stollarimiz mana juda stollar mana shu stollarda foydalanyaptik. Bu mana eng qiziqarlisi bu polimiz, turpoqda. Oyoqdagi turpoq. Nalivni pol qilingan qachondir? Lekin buni ochib ko'rsak bo'ladimi? Ochib ko'rsa bo'ladi hali dedi. Bu ishchilarning o'zini nimasi? Foydalanish uchun qo'yilgan ishchilarga. Bu xonamiz. Bu xonamiz shopirlar xonasi. 3 ta shopirimiz bor, 3 ta brigadagi.
bu şoförler kaysi paytda dam oladi bitta? Vizipdan tashqari, vizip yo'q holatida kelib bemalol dam olish uchun kushetkalar qo'yildi. Endi mana pastellarni yozdan beri emas, biz bir necha yillardan beri tepadagi nimalarga aytib, talashib, tortishib oxiri shu video. Qachon keldi bu? Bir oy bo'ldi. Bir oy oldi. Bir oy oldi. Undan oldin tashqarida eski karavotlarmi? Eski karavotlar edi, keyin mana nimalari juda paxtalari ko'chib ketgan ahvolda edi. Mana shu tomida nima yo'q, loy yo'q. Tepada yozda issiq, qishda sovuq. Tez soviydi. Aholiga tez tibbiy yordam kechikishlar soni kam batta 5 bolada. O'z viziblar o'z vaqtida boriladi. Endi buni zidaniyamiz, binomiz eski lekin eskiligi bor. Sharoitlari endi qanday sharoit endi bilmayman o'zi. Vrachga misolchi siz vrachsiz. Vrachman, ha. Siz uchun yaratilgan sharoit qanchalik talabga javob beradi? Endi men boshqa yerda ishlab ko'rganimda keyin men sizga farqini aytib turib, talabga javob beradi deb aytaman, aytalamanda. Hozir masalan sizni ish joyingiz, bitta xonangiz o'tiradigan joyingiz bormi? Bor, ha. O'tiradigan joyi bor. O'tiradigan joyi bor. Vrachlar ham bo'ladi. Vrachlar xonasi bor, oshxona bor, gazxona bor. Hammasi nima deb ko'rsalar ham bo'ladi, hamma nimalari bor. Endi u qanday darajadaligi lekin bilmayman uni. Men bor holat shu demoqchisiz. Ha, shu, ha, shu holatda shu bor shu. O'zimni sohamda aytishim mumkin. Masalan, men mashina yuvgani qiynalaman. Ha. Chunki bitta yoz paytlari suv kelmay qoladi. Kimlardir misol uyga hali apparatda tortadimi, suv chiqmay qoladi, suvni o'chir bo'ladi. Keyin manatimizda mana qo'shnini ham suv tushyapti, mana navesda ham suv tushyapti, mana narigizdanini ham suv tushyapti, mana suvga ko'payib ketadi, suv ketmaydi. Yog'ingarchilik bo'lsa. Yog'ingarchilik kunlari mana to'lib ketadi. Shunga o'xshagan problemalar bor. Yo, aytaveraman, mana shunaqa narsalarni ochiq oydin aytding deyapman. Ha, aytyapman o'shuning uchun. Bu narsalarni biz ommaviy axborot vositasi orqali ochiqlamasak, ko'rsatmasak, albatta. Yillab shunaqa turaveradi-da, masalan, mana bu binoni hozir men ko'rib turibman. Bu o'sha o'tgan asrda qurilgan, eski paytda qurilgan binolar manimcha, to'g'rimi? Xuddi o'sha tomlaridan ham o'zi ko'rinib turibdi. Hech qachon remont bo'lmagan bu. O'shunaqa. Uni tomini hattoki loyi ham, turpog'i ham yo'q. Yozda issiq, qishda sovuq. Chunki suv issiq ushlamaydi-da. Hozir mana bekordan bekorga gazni ko'pgina yoqqaningiz bilan issiqni ushlamaydi, chiqib ketaveradi tomdan. Bu ham bitta katta problema o'zi aslida. Bu ashu bo'lim boshlig'i xonasi. Sizga joylashmi? Bitta men o'tiraman, bitta katta hamshiram o'tiradi. Bu ichkarida dori saqlash xonasi, iloji bo'lsa dorilar ichib saqlaymiz. Dori saqlash sharoiti bormi? Dori saqlash yo'q bor. Kirib ko'ringchi, sardorning ishonchi qani? Aladinlik bormi? Aladinlik, shu nima degan aladinlik, boshqalar tomonidan nimaga berganmizlar? Bizda aladinlik samolgon dorilari mana yo'qdir. Mana hamma tashqari saqlanadi. Yozda chiqqan dorilar. Yozda bu xonamiz ancha salqin bo'ladi. Shuning uchun tevaskani ham qo'yib qo'yganmiz. Hozir ventilyatorni chiqdim, o'sha ventilyatorni qo'yib qo'yganmiz. O'sha salqin qilib sovib turadi. Yozda saqlashgan mo'y yo'q. Xaladinlikda saqlanadigan dori-darmon yo'q. Unaqa dorilar bizda yo'q. Hozir chiqib dori bor hozir. Bizda taksoni hammasi 87 xil mumkin dori-darmonlar bor. Bepul beriladigan 87 xil dori. Hammasi yetarli. Nima tomonidan beriladi? Mana shu xonada saqlanadimi? Mana shu xonada dori-darmon saqlanadi. Keyin kunligini katta hamshira o'zi ta'minlab ketadi. Keyin 2 dan keyin, soat 2 dan keyin sumka to'ldiruvchi alohida hamshira keladi. Unga alohida nima berganmiz? Sumka, o'sha sumkada o'z dorilar saqlab turadi. Mabodo brigada chaqiruvlarda yurib, dori-darmon tugab qolganda zudlik bilan keladi-da, haligi dorisini kamini aytadi. U sumka to'ldiruvchi to'ldirib beradi, shu bilan yana olib to'lib chiqib turadi. Yo'l bo'shaganini o'rnini to'ldiradi. To'ldirib turadi. Sumka to'ldiruvchi ham. Javobgarlik kimga yuklatilgan? Har kuni katta ham dori-darmonlarni haqiqatda shu bemorlarga ishlatilayotganligi o'sha holat. Avvalambor katta hamshira bilan o'zim nazorat qilamiz. Har kuni kartalarni mana kunlik tekshiruvga boraman. Kunlik tekshiruvga borib, o'sha balans qilinadimi? Misol uchun albatta kunlik summa hisoblanadi. Kompyuter ham shunda. Kunlik summa hisoblanadi. Vizifga borilgan bemorga ishlatilgan dorilarni hammasi keladi sizga ro'yxatda, to'g'rimi? Mana. Masalan, hatto xarajatga chiqarilgan, chiqim qilingan dorilarni ro'yxatda bo'ladi. Men kunlik kartalarni qilinadi demoqchiman. Kunlik kartalarni men o'zim tekshiraman. Mana kamchilik bo'lsa so'rab qo'yib, shunaqa kamchilik o'tirib, keyin dorida rasxod qiladi-ku, hamshira. O'sha bilan solishtiramiz. Solishtirib turib,
tarta diye kamçılardı. Kim klinikten doğru darmanlar diagnozga mos kelyapti mi yo'qmi? Ashimdan surishtirib turib, kim bilan holatlar bo'lsa, mana tevasiga eslatib o'zim ko'rsatmoq yotibman. Vrachlar to'ldiradimi buni? Ha, vrach to'ldiradi. Kim ular kelganda, ishga kelganda mashhurlar chaqirib, kechirasiz, o'tgan safar Simonov xabarlarga yo'l qo'yibsiz. Mashinani to'g'rilashimiz kerak, to'g'rilab ketishimiz kerak. Mana shu o'zim so'rovlarni hammasini o'zingizga ko'rsataman. Va kunlik hamshida sekin-asta bartaraf qilib boramiz. Mana demoqchi bo'lganim, bu mana unga boshqa odam o'zgartirishga qo'shimcha kiritilmaydi. Faqat vrach o'ldiradi. Mana shu bitta ko'rsatilgan vrach, kunlik o'sha navbatchilikda bo'lgan vrach o'sha o'zi yozadi, o'zi nima qiladi. Endi bu xonani nima istadi? Uni pechka istadi. Uni ham pechimiz bor, bu ham istadi. Bu 18-yilda xulosa beryapti. Zilzilaviy hududlarda qurilish me'yoriy hujjat talablariga javob bermaydi deb turib, binoga xulosa beryapti. Mutaxassislar bergan, to'g'rimi? Biz buni nima uchun aytamiz, aytaymi? Osha qayta qurishga reja kiritish uchun berganmizda, mana shundan keyin loyiha bo'lgan, haligida aytdim-ku sizga. Hali loyiha ustida bitta vakil bergan. Osha vakil loyihasini chizib, hamma o'rin qilib bergan bizga. O'shanda tayyorlaganmizda biz buni. Chizmalari. Mana endi o'zining holati. Nima qilinganda sizga endi yaqindan oldingimi bu? O'sha paytdagi holat. O'sha paytda shunaqa bo'lgan. Hozir uni endi bitta ta'mirlab boshqa qilib, kosmetika qilingan xolos ekan. Ha, endi qolgan narsalar o'zi mana shu 1 yil ichida siz aytganni, hozir nima deydi? Bu hammani nimasidagi narsa emas, endi bitta bizga bog'liq bo'lgan holatda ekan. Bugungi kundagi bo'layotgan gap-so'zlarga bu juda ham uyatlida bu misol. Bu binoning ahvoli. Mazkur holatlar yuzasidan sohani mas'ullariga, yuqori turuvchi rahbarlariga shu bilan bir qatorda aytib qolamizki, Farg'ona viloyati hokimligi, Farg'ona shahar hokimligi mazkur shu tibbiyot sohasidagi masalalarga bee'tibor bo'lmaydi degan umiddamiz.